Assalomu alaykum, hurmatli Avtovodiy kanalining obunachilari hamda kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 12-iyun. Hurmatli kuzatuvchilar, syomkamizni Qo'qon mashina bozoridan tayyorlayapmiz. Hozir sizlar e'tiboringizga ushbu bozordan qo'ldan kelgancha Nexia mashinalarini tanishtirib, ruxsat berilganlarni ko'rsatib o'tamiz. Bu bozordan Nexia'lari obzorini qilmagan ekamiz. Xudo xolasa mana sizlarga hozir niyat qildik, ruxsat berilganlarni ko'rsatib bora olamiz. Xudo xolasa narxlari ma'qul bo'lsa, telefon nomerlari bo'ladi. Kanalimiz nomidan murojaatlashib, ko'rishib, ma'qul bo'lsa mashina ham savdolashib sotib olishingiz mumkin. Mana hozir o'sha Nexia'lar qatoridamiz. Ko'pgina ekan, xudo xolasa, endi ichidan ruxsat berilganlar sizlarga 10 ta yoki 12 ta mashinani ko'rsatamiz. Undan oshig'ini ko'rsata olmaymiz, to'g'ri tushunasizlar. Videoyimiz nimasi cho'zilib ketadi, yarim soatdan oshib ketsa, bizga ham qiyinchilik tug'iladi. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar. Diqqat bilan kuzatib turasizlar. Mehnatimiz uchun esa poddeshka qilib bittadan like tugmasini bosib qo'yasizlar. Kanalimiz mehmonlari obuna qo'yinglar, mana shunaqa kerakli foydali videolar chiqarib turamiz. Vaqtingizga qarab videolarimizni ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Xo'p, bo'lmasam boshladik, diqqat bilan kuzatib turasizlar. Ruxsat berilganlarni sekin tanishtirib o'taramiz. Xo'p, hurmatli aka-ukalar, boshlarimiz bo'lmasam Nexia'larimiz tanishtirishi, birinchi o'rinda 2003-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 mashinamiz, maloshni svetda ekan akalar. Xo'p, tomdan pastda asvijit bo'lgan ekan, yengil, xudo xolasi udar kaltaklari yo'q deyilyapti. Texnik tarafdan ham holatlari yaxshi ekan. Balonlarni ko'rib o'tamiz akalar. Xo'p, g'ildirak balonlarimiz holati zo'r ekan. Kapotimiz yopiq ekan, endi salonlarni ko'rsatib o'tib, kapotimizni ham ochib olamiz bahonada. Ichlarini ko'rinishi sidinalar. Aka qanisiz? U aka, sidina nimaniki? Nexia sidinasi bu. Mes qilib tikilgan, aha. Yaxshi, rulchi, rul nimaniki? Gentra rul 436800 prodeg ekan, monitorlar bor ekan. Muzikalar ketib turibdi. Salon chiroyli ekan akalar. Antiradarlar bor. Hop, oldi. Orqa. Orqasi bunisimidi aka? Orqa bagajniki tugmasi. Hop, orqadan ko'rinishlari akalar. Kolonkalarimiz Pioneer kolonkalar bor ekan. Xullas, salonimiz juda chiroyli. Hop, orqadan ko'rinishlari akalar. Tomdan pastda asvijit bo'lgan. Gaz nechtali aka? 100 tali temir gaz balonlar, hurmatli aka-ukalar. Taglarini ko'rib o'tamiz. Bismillah. Taglarini ko'rmishlari. Hop, 2003, hurmatli aka-ukalar, tomdan past kraska bo'lgan. Kapot ichlarini ham ko'rib o'tamiz. Bonus tramblyor motor dedilar, xudo xolasa rasxodlar yo'q ekan akalar. Aka, udar bo'lmaganmi rostdan? Uyalib qolmaymizmi? Suyagi butun aka. Suyagi butun. Texnik holat zo'r, rasxod bo'lmaydi. Motorlarda rasxod yo'qmi? Motorga biz qildirganimiz yo'q. Qildirganimiz yo'q. Korobkada ovoz yo'q. Yo'q, korobkada ovoz yo'q. Dokumenti joyida. Qancha deyapsiz? 5000 ozgina o'tib beradi. 5000 ozgina o'tib beriladi. Bo'lgan bahosi bormi, bermagan bahoingiz? 48 bermaganman. Yi, aka. Bozorda endi. Yi, aka. Qachon bermagansiz? O, yo'q, kuzladimi? Yo'q, ikki bozor oldim. Ikki bozor oldim. Tushib beraman, aka. O'zi 48 aytyapsiz-ku. Xo'p, buni barter ajnanasi yo'qmi? Yo'q, ajnanasi. Faqat narxkimi? Nomeringiz? Nomeringiz nechchi? 90307 61. Ismingiz nima? Yunusjon. Xo'p, akamizga murojaat qila olasizlar, mashinamiz ma'qul bo'lsa 5000 deyaptilar. Eng qizig'i 4800 ga bermagan ekanlar 2 hafta oldin. Endi undan pastroq so'rasiz. Ozgina o'tib beramiz. Bera olasizmi? Yaxshi, murojaat qila olasizlar Avtovodiy kanal nomidan.
Hurmatli tadbirkorlar va fuqarolar diqqatiga payvandlash xizmatlarini taklif etamiz. Bu xizmatlarga kottejlar orasini ustunsiz yopish, har qanday katta hajmdagi bino tomlarini ustunsiz yopish, mini stadion tomlarini yopish, to'yxonalar tomini ustunsiz yopish, xolodilniklar tomini yopish, zamonaviy fermalar tomini yopish kabilar kiradi. Eslatib o'tamiz, xizmat sifati kafolatlanadi. To'lovsiz istagan usulda amalga oshiriladi. Xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Xo'p, hurmatli obunachilar, hurmatli aka-ukalar, Nexi 2 mashinamiz stalnoy svet, Xudo xolasi 2009-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Deyarli 100% kraskasi toza ekan, karnizlarda ozgina kraska tekkan ekan, xolos. Karnizini o'zida akalar. Xo'p, kapot ichlarini ko'rib o'tamiz. Birkalari 2009 akalar, burtga akalar qimillamagan joyda turibdi. Motor necha motor aka bu? Sonus tramblor motor. Rasxod yo'qmi aka? Rasxodlar yo'q. Gaziz ham yo'qmi? Gaz ham qo'yilmagan. Benzinda. Benzinda. Mexanika benzin. Yurgani qancha aka buni? 67 000 yuribdi. Bor yo'q, hurmatli aka-ukalar, ballonlarimiz ham holati zo'r ekan. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Oyoq taglar juda ham chiroyli holatda, sidinalarimiz zo'r. Так, 67 000 пробег demak. Orqadan ham yengil ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, orqadan ko'rinishlari. Akalar, yondan ko'rinishlari, mashina zo'r ekan lekin. Aka, shu Farg'ona Qo'qonni o'zida yurgan mashinami? Toshkentdan kelmagan a? O, bagaj ichlarini ham ko'rib o'tamiz. Benzinda yurgan mashina, hurmatli aka-ukalar, damkrat, balon kluch bor. Taglari ham zo'r ekan, lekin gap yo'q. Yangi zapaska balonlargacha turgan ekan. Qoyil. 2009-yil, hurmatli aka-ukalar, mashinamiz. Karniz o'zida kraska tekkan joyi bor ekan, xolos. Endi karnizni suv tekkanda, balonni suv tekkanda zanglab qoladi, shu yerga kraska tekkan ekan. Aka, necha pul deyapsiz buni? 6600 o'tib beramiz. Bermagan baho bormi? Aytamizmi yo aytmaymizmi? Telefon qilsangiz keladi. Telefon qilsangiz, barter ajdaniya bormi? Yo'q, barter bor, ajdaniya yo'q. Ajdaniya yo'q, barter bor. Nexiga yo Devo bo'larmi? Yaxshi, nomer ayting. Yerda yursa bo'ladi. Yerda yursa bo'ldi. Nomer ayting bo'lmasa aka. 301 0202 0202 90lik. Oxiri aytagansak udini. Yaxshi, hurmatli aka-ukalar, ushbu nomerlarga aloqa chiqa olasizlar. Mashinamiz qaytarib o'tamiz 2009-yil. 6600 so'raldi. Kelishtirib beriladigan joyi bor. Barteri ham iloji bor ekan, murojaat qila olasizlar. Xo'p, hurmatli aka-ukalar, Nexi 2 mashinani oq ranglisidan so'raganlar uchun e'tiboringizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan luks bez konditsioner bo'lgan mashinamizni tanishtirib o'tamiz. O'ng tarafda oldi bilan orqa kirilovda kraska endi va Petno mi yo? Petno tekkan ekan akalar. Aha, petno tekkan ekan. Udar yo'q a mashinada. Xo'p, 1.6 motor akalar mashinamiz. Bir kesini ko'rib o'taylik. 1.6 motor, xolisi metan gazlab bor. Hada o'ylar zo'rmi? Ha, zo'r hada o'ylar. Umuman rasxod yo'q a mashinada? Yaxshi. Mashina rasxodi yo'q. Mashina rasxodi yo'q. Juda yaxshi akalar bo'lmasam. Yangi. G'ildiray balonlarimiz haqiqatdan yangi ekan. Holati zo'r, ichlarini ko'rinishlari. Shunka bormi yo'qmi? Shunkalar bir qator yengil qilingan. Probeg qancha? Probeg 360 000. 360 000. Orqadan ko'rinishlari. Orqadan ko'rinishlari akalar. Gaziz kichkinaroq ekan. 100 talikmi bu? 80 chiqadi bo'ladi. 100 talik emas, jigarim bu. Yo'q. Ha, shu. Bu 100 talik semizroq. 180 ta ekan bu. Adashibsiz. Boshqasi bilan mashinangiz ko'p ekan-ku. 80 ta ekan. Xo'p. Balonlarning holati zo'r ekan akalar, taglarini ko'rinishlari. Gazimiz temir gaz balon metanga
80 tali ekan. Orqadan ko'rinishlar, video registrator mi endi bu? Do'stim. Yaxshi. Qancha deyapsiz endi bunga? 5600 tushib beramiz, ha? Barter ajdaniyasi bormi? Ajdani qilib beramiz, barter qilmaymiz. Barter yo'q. Ajdaniga necha pul bilan eng kami? 3000 bilan bankka chiqadi. Ha, bez bankchi o'zingizlar. Bez bank 2 oyga. 2 oyga 3000 bilan u ham. Eng kami 3000 pul bo'lish kerak. Nomeringiz nechchi? 91-lik. 694. 77-73. Hurmatli aka-ukalar, mashinamiz ma'qul bo'lsa 2010-yil, lyuks bez konditsioner, 1.6 motor. Murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga. Nexia 1 mashinamiz navbatdagisi, hurmatli obunachilar, 2002-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Top lyuks ekan bunimiz ham, lyuks varianti ekan, bez konditsioner, Sonus Tramblor motor deb aytib o'tyaptilar. Aka, rasxod yo'qmi bunda? Texnik holatlari yaxshimi? Sonus Tramblor motor. Xudo xolasa texnik tarafdan rasxodlar yo'q deyilyapti. Dokumenti ham joyidami? Ha, joyida. Yaxshi. Dinerami, bilib olasiz. Kraskasi qancha? Kraskani so'ramoqchiman. 30-40% kraska. 30-40% kraska. Yengil udar bormi yo'qmi? Udari yo'q. Udari yo'qmi? Detalda ichiga o'tmagan. Aha, ustiga bo'lingan, ha? Mana eshiklar burchugini ham uyda yo'q. Yaxshi. Xo'p, ichlarini ko'rinishi, oyoq taglarini ko'rinishi, sidinalarimiz. Xo'p, probek 440286. 440286. Orqadan ko'rinishlari bu mashinamizda, mashu bo'lish kerak, 100 ta bo'lish kerak shu aka. Yaxshi. Yo'q, 80 ta ekan harga. Jigar, bitta nima qilib olasiz? Ochamiz. Mashinani ko'taraylik jigar, tagini. Tay nima qilgan? Shu gullaganiga shunga qilib kelgan. Aha. Yaxshi, taglarini ko'rinishi, zapaska balon bor ekan, o'rtoq holatda. Qancha deysiz endi bunga? 4300 dan tushib berasiz. Barter ajdaniyasi bormi? Yo'qmi? Ha? 3000 bilan bankka chiqadi. Barter yo'q. Ayting nomerni qaytaraylik. 91-lik. 694. 77-73 raqamlarga akalar mashinamiz ma'qul bo'lsa murojaat qila olasizlar. Nexia 2 mashinamiz navbatdagisi, hurmatli aka-ukalar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Ma'lumotlarni egalaridan so'rab bilib beramiz, diqqat bilan kuzatib turasizlar. Kraska tozadingizmi endi aka? Ha? Kraskasi pashti toza. Pashti toza. Texnik holat qanaqa? Texnik holat zo'r, qo'l milingan. Bir qo'l milingan. 1.6 donus motormi? Yaxshi, 1.6 motor ekan akalar. Xudo xolasa gaz bizdan. Texnik holatlar yaxshi deyilyapti. Berkasi 2009 ekan, berka aka. Dokument gapirdi, dokument 2010. 2010. Dekabrda olingan. Tushunarli. Metanga gazlari bor ekan akalar, 1.6 donus motor deyildi, rasxodlar yo'q. Rangi stalnoymi? Stalnoy svet. Yaxshi. Endi ashyodan ko'rsatib o'tamiz, aka. Balonlarimiz holati akalar, o'rta holatda, qanchacha yurib tursa bo'ladi. Bizcha yurib turgani yaraydi. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Probega qani buni, aka? Qilibdi ochamiz. Qancha? Ko'rib bering mashina. Yo'q, endi orqadan ko'rsatib yuboraman, aka. 700 motor qilingan. 700 motor qilingan. Yoqdingizmi, aka? Xo'p, orqadan ko'rib o'tamiz, akalar. Salon qismini. Xullas 700 ming shunaqami? Probeg motor qilingan, 700 ming probeg deyilyapti, akalar. Orqadan ko'rinishlari. Xo'p, 100 talik temir gazi bor ekan. Mashina ham bitta ko'rib o'tamiz, taglarini ko'rinishlari. Demak, dokumenti muammo yo'q. Qancha deysizlar endi buni, aka? 4800. O'tib beramiz. Barter qilmaymizmi mashinalarga? Ajdaniyachi? Yetmay qolgan, puli yetmay qoladi-ku.
Maşitçe misal 2000-3000 pülüm bağ digen bilen gaplaşı orası mı? 2000-3000 pülüm bağ, o genden 1-2 aydan da kaçandır yuvağını geliş bölesin. Yaxşı, numar ne içi? 91'lik. 040. 71-21 rakamlarga akala maşinamız makul bosa, hafta vadi kanal namıda müracaat kıl orasıla. Kişe bir maşinamız, hürmetli akökele, nabattakisi 1997 yılda işlep çıkarılgan değil yaptı. Daha halası egesini uzudan eken akeler, tam kısmında bagajlar geçeyen, borakan, pul topar, moşun eken daha halası. Hop, maşinanın maşı arka işi de şu yerde kraske bugan değil yaptı. Daha halası kogan yerleri yakşı. Gıldıraya balonlarımızı almıştırdık, davra yakınlaşıp boptu akeler. Lekin hozir yoz yürüp tursa bo'ladi. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Dehqonni o'zidan akalar. Mushni o'zlariniki ekan. Kenwood magnitofon 370716. Aka probega aylanyapti-ham tablosi. Ha, aylanadi. 370 ming oz emasmi? Yo'q, bilmayman. Kenwood, Kenwood kolonka. Buni bozorga tayyorlangan ham eshitdim yo'q. Yo'q, bo'yganligicha. Bo'yga ham bo'lgan. Aha. Hop, orqadan ko'rinishlari akalar. Mana shu orqa oldini nima qilib qo'yasiz aka bagajlarni? Bagajlar ham tozalangan ham yo'q. Bunday javob chiqdi. Bismillah. Temir balon benzinga ham 100 ta temir gaz balon, benzinga ham yuradi deb aytib o'tyaptilar. Taglarini ko'rinishlari zapaska balonimiz bor ekan. O'zingizning nomingizda bo'lmasa aka? Yaxshi. Yaxshi. Mana uni ham tortilgan bu aka oldi. Ochiq ekan. O'zining shunda radnoy turib. Yo'q, yo'q, men mana unisini. Hamma radnoy. Akkumulyatorni yangi qo'yib qo'ydi. Motor qanaqa? Motorda 7 to'yma 6 to'y bo'ldi qilingan. Aha. Rasxot yo'q xullas. Qancha deyapsiz? 3.5 ming. Batareya ajdaniyasi bormi aka? Yo'q, batareya yo'q. Batareya yo'qmi? Faqat naqdgami? Yengil qilib beraveramiz. Naft pulga bo'lsa yengil qilib berasiz. 3.5 ming deyilyapti. Nomeringiz nechchi? 90lik. 535. 0203. Raqamlarga mushnamiz ma'qul bo'lsa, hurmatli aka-ukalar, murojaat qila olasizlar Avto Vodiy kanal nomidan. Hurmatli obunachilar, Nexi 2 mashinani toychog'idan so'raganlar uchun mana e'tiboringizga 2014 yilda ishlab chiqarilgan ekan mashinamiz akalar. Juda kam minilgan ekan, bor yo'g'i 24 ming probegi bor ekan xolos akalar. Qo'qonning o'zini mashinasi ekan, xudo xolasa saqlangan mashina desak ham bo'laradi. Hop, yili aytib o'tganimizdek 2014 yilda ishlab chiqarilgan, 1.6 motor, luks bez konditsioner, benzinda yurgan mashina ekan akalar, xudo xolasa. Kraskasi ham 100% toza deyilyapti, pitno bo'lgan joylari ham yo'q ekan. Yani çıralı lan, yandan aldılar hem bitti kurgu temiz. O balonlar ne halat yem zor eken, totalesi yem zor balonlar. Yenge salon kısımları gekir bu temiz. O yokta ile cüleyen çıralı halatı, sidineler adnoy. Salonlar yem zor turgen eken. O arkadan görsettir bu temiz. Kraske 100% radnoy o'zini zavodsko kraskasi akalar bexijolat xudo xolasi. Bagajlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Damkrat, balon, kluch, komplekt ta'minotsiz turgan, taglarini ko'rinishlari. Zapaska balonimiz ham hali biror marta ham qo'yilmagan ekan. Zo'r. Juda zo'r. Hop, akalar, mashinamiz mana juda ham zo'r, idealning holatda desa ham bo'laradi. Kimga qiziq bo'lsa, egalaridan telefon nomerlarini qoldirib, narxini bilib beramiz. Avto Vodiy kanal nomidan murojaat qila olasizlar. Qancha dingiz aka narxini? 8200. 8200 tushib beramiz, a? Barter ajdaniyasi yo'qmi? Narxim. Kecha yetmay qolgan ajdaniya qilib beriladi. Qiziq, qiziqdimi? Bugungi bozorda? Narx 76ga bermadi. 76ga narxga bermadingiz, a? Hop. Hurmatli akakalar, 8200 so'raldi mashinamizga. Kimga ma'qul bo'lsa kelishtirib beraman deyaptilar, naq pul yo'q, xudo xolasa ozgina yetmay qolsa ajdaniga ham iloji bor ekan. Nomeringiz nechchi? 90lik. 292 0141. Akalar, mashinamiz ma'qul bo'lsa murojaat qila olasizlar Avto Vodiy kanal nomidan.
Xo'p, hurmatli akalar, Nexia bir mashinamiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti akalar. Mashinani mana shu o'ng tarafda oldida krillasda petnomi kraskami? Petno tekkan ekan. Qolgan yillari umuman zavodskoymi? Zavodskoy. Demak, umuman udar ham bo'lmagan, yengil bo'lsa ham. Yaxshi. Yaxshi akalar, oq Nexia bir ishqibozlar uchun mana sizlarga e'tiboringizga 2006-yil ekan. Bismillah. Bir kasini ko'rib o'tamiz har doimgidek. Motor qanaqa aka? Donus. Tanga gazlari bor ekan. Donus motor. Donus motor. Yaxshi. Rasxod yo'qmi texnik holatda? Rasxodlar yo'q. Olinar ekan, minilar ekan, g'ildirak baloqlarimiz ham holati zo'r ekan. Salon qismlari, sidinani Lacetti sidina ekan. Akalar, oyoq taglari ham chiroyli holatda. Yurgani 230,946 km ko'rsatyapti. Aka, bagajlari. Hozir aka, bir minut. Hop, orqadan ko'rinishi. Aka, gazimiz 100 talikmi? Ha, 100 talik temir gaz balon taglarini ko'rib o'tamiz. Taglari zo'r ekan, zapaska balonimiz ham holati zo'r ekan, akalar. Hamkrat balon kluch bor. Aka, dokumentda muammo yo'q dedingiz, ha? Yaxshi, qancha deysiz endi bunga? 5800 ozgina tushib. 5800 ozgina tushib beriladi. Barter ajdaniyasi bormi? Gaplasha olamizmi? Ajdaniga necha pul bo'lsa, eng nimasi? Kami? Telefon qilsak, ustida gaplashamiz. Ustida gaplashasizmi? Ayting nomeri bo'lmasa. 91 140 50 50 raqamlariga murojaat qila olasizlar. Nexia bir mashinamiz ma'qul bo'lsa, yili 2006. 5,5 dedingiz aka? 5800. Ha, 5800 deyilyapti ekan. Kelishtirib beriladi, murojaat qila olasizlar Avtovodiy kanal nomidan. Xo'p, hurmatli aka-ukalar, Nexia 2 mashinamiz navbatdagisi, maloshni svet ekan akalar, juda ham chiroyli holatda ko'rinishlari. Yili 2015, xudo xolasa, luks konditsioner 1.6 motor, 97000 probegi bor ekan akalar. Texnik holati yaxshimi aka? Rasxod yo'qmi? Aytib turaring. Konditsioner ishlayaptimi aka? Ishlaydi. Yaxshi, metanga gazlari ham bor ekan akalar. Ishlaydi. Kraska bormi yo'qmi? Tozami? Petno ham yo'q. Yaxshi, akalar, kraskasi toza ekan, xudo xolasa. Xo'p, balonlarimiz ham holati zo'r ekan, orqa oldi. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Xo'p, ichlarini ko'rinishlari. ₺97000 dingizmi? Probegi? Yaxshi, ortada. ₺94000? Aha, tushunali. O, mashina haqiqatdan chiroyli ekan, akalar. Oy, adashmasam 100 talik temir gaz balon. Taglarini ko'rinishlari, zapaska baloni ham zo'r ekan, holat. Juda zo'r. Damkrat balon kluchlargacha bor. Aka, buni dokumenti muammo yo'q. Rasxod ham yo'q, ha, mashinada. Qancha deysiz? 7700 o'tib beramiz. Bermagan bahoyingiz bormi? Yo'qmi? 79 ga beraman. Barter ajdaniyasi bormi? Yo'q, variant kelishaveraman. Variantga qancha bilan? 2000 puli bor bilan 3000, 2000 qancha? Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Xo'p, eng kamichi? 4000 5000 bilanmi? Undan kamiga yo'qmi? Xo'p, akalar, 7700 dedingiz, ha? 7700 so'ralyapti 2015-yil. Mashinamiz barter iloji yo'q ekan, variantga iloji bor ekan, xudo xolasa. Telefon nomerlarini qoldirib qo'yamiz, aloqa chiqa olasizlar. Nechi nomer aka? 91lik. 696 11-22 raqamlarga Avtovodiy kanaldan murojaat qila olasizlar, mashinamiz ma'qul bo'lsa. Nexia bir mashinamiz navbatdagisi, hurmatli aka-ukalar, 2004-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Hop, kraska bo'lgan joylari bor ekan. Aka, udar yo'qmi rostdan? Umuman yo'q.
Dokument qanaqa? Dokument toza. Texnik holatchi? Zakaz. Rasxod yo'g'a? Rasxod yo'q. O'tkir motor qilingan. O'tkirli motor qilingan. Yaxshi. Lazeti dima starter bo'lgan, akkumulyator yangi, katta motor, balon yangi. Balonlar ham yangi. Sidinalar Nexus 2. Qoldi butun pecha. Yaxshi. Baho qilishyaptimi? Unaqa petno nimalar bor ekan? Bu darvoza tekka olar ekan. Xo'p, balonlarning holati yaxshi ekan, akalar. Salon qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Nimaga yopiq, aka? Salon qismlari. Probeg qancha, aka? Probeg aka yozmay qo'ygan. Yozmay qo'ygan. 3,5 yil bo'lgan olganim. 3,5 yildan beri sizdanmi bu? O'zimdan. Probegimiz to'xtagan ekan aylanishdan, akalar. Video registratormi nima anu? Video registrator. Orqadan ko'rinish, bagajni ham ko'raylikmi ichini, aka? Gaziz 100 talik. 100 talik temir gaz balon, akalar. Taglarini ko'rinishlari. Demak, dokumentda muammo yo'q. Yo'q, rasxod yo'q texnik tarafdan. Qancha deysiz? 4300 barter ajdaniyasi bormi? Damazga bo'lsa bor. Damazga barter bor. Damaz 2 ga barter bor. Ajdaniyachi aka? Ajdaniya yo'q. Damazga bo'lsa kelishi bor. Xo'p bo'ladi. Ayting nomeri? 91. 91lik. 699 20 ga 90. 20 90. Murojaat qila olasizlar, mashinamiz ma'qul bo'lsa 2004-yil, 4,5 ming so'ralyapti, kelishadigan joyi bor ekan. Damaz 2 mashinaga barteri ham loji bor ekan. Bilan yashaydi. Aha. Xo'p, hurmatli aka-ukalar, Nexus 2 mashinamiz navbatdagisi oqqa sevuvchilar uchun akalar 2013-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. 15-20% kraskasi bo'lgan joyi bor ekan. Aka, udar bo'lmagan ha mashina? Udar bo'lmagan, chiqib o'tmagan. Texnik holatdan rasxod bormi yo'qmi? Yo'q, tayyor mashina. Tayyor mashina. O'zingiz nomingizda? Yaxshi, demak 2013-yilda akalar. Gibrid motor ekan. Mitangi gazlari bor ekan. Yaxshi. Balonimizni holatlari ham yaxshi ekan, akalar, to'rttalasi ham. Salondan ko'rib o'tamiz. Oyoq taglar chiroyli holatda, sidinalar komplekt, bunni nima qilingan, chexol qilingan. Barlargacha bor ekan. Aka, yurgani qancha buni? 238 000 probeg ekan, akalar. Orqa onalar tonirovkasi bor. Oz konditsioner yo'q-da bunda, aka? Bes konditsioner, orqadan ko'rinishlari. Yaxshi. Ha, bo'l. Xo'p, gazimiz nechtalik, aka? 100 tali temir. 100 tali temir gaz balon, akalar. Taglarni ham ko'rib o'tamiz. Zapaska balonimiz bor ekan, o'rta holatdan yaxshiroq, taglar chiroyli ekan. Yaxshi. Aka, dokumentda muammo yo'q-a? Dokumentda bexijolat. Qancha deyapsiz endi bunga? 5800. Bermagan bahoingiz bormi, aka? Yo'q. Barter ajdani? Faqat naqdmi? Barter ham yo'q, ajdaniya ham yo'q. Nomeringiz nechchi? 91lik. 91lik? 695. 22-25. 22-25 raqamlarga akalar, Nexus 2 mashinamiz ma'qul bo'lsa, yili 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Murojaat qila olasizlar, 15-20% kraska bo'lgan joyi bor. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Nexus 1 mashinamiz 2007-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Oq svetda sevuvchilar uchun mana kraskasi toza ekan, xudo xolisi. Petno bo'lgan joyi ham yo'q deb aytib o'tyaptilar egalari. O, motorlari Sonus Tramblor motor ekan, bitta ko'rib o'tamiz. Birkasi 2007 ekanlar. Xo'p, motorimiz aytib o'tganimizdek Sonus Tramblor motor, rasxod yo'q deyaptilar. Gazlar bor ekan metanga. Hadovlar ham yaxshi, aka. Dokumentda muammo yo'qmi? Yaxshi, demak muammo yo'q, rasxodlar yo'q, balonlar holati yaxshi ekan. Salon qismini ko'rib o'tamiz.
Pioner magnetofon bor ekan, yurgani 747160 ko'rsatyapti tablosi. Orqa o'nalar tonirovkasi bor. Orqadan ko'rinishlar akalar mashinamizni. Aka, gaziz 100 talikmi? 100 talik temir gazi bor ekan akalar, metanga damkrat balon kluch ko'ryapmiz. Taglarining ko'rinishi ham yomon emas, zapaski baloni ham holati yaxshi ekan. Aka, nech bildingiz buni? 5800 shu beriladi. Barter rajdaniyasi bormi aka? Variantga berasiz. Qancha bilan bo'lish kerak boshiga? Eng kam 2000 bo'lish kerak, ha? Barterchi? Barter yo'q. Xo'p, hurmatli aka-ukalar, 5800 so'ralyapti mashinamizga. Qaytarib o'tamiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza ekan. 747 000 probek. 2000 puli borga variantga ham berilar ekan. Nomerlarni qoldiramiz, murojaat qila olasizlar. Aka, telefon nomeringiz? 88. 88lik. 664 661 1983 raqamlarga mashinamiz ma'qul bo'lsa murojaat qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz, video obzorimizni Qo'qon mashina bozoridan tayyorladik. E'tiboringizga Nexia 1 hamda Nexia 2 mashinalarini tanishtirib o'tdik, albatta ruxsat berilganlarni. Qaysi biri ma'qul bo'lsa telefon nomerlariga murojaat qila olasizlar. Albatta kanalimiz nomidan murojaat qilish esdan chiqmasin. Kanalimiz mehmonlari obuna qo'yinglar. Mana shunaqa kerakli videolarni chiqarib turamiz. Vaqtingizga qarab videolarimizni kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Xo'p, rahmat e'tiboringiz uchun. Sizlar bilan kanal admini Azamjon bo'ldi. Videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa ming bor uzr. Keyingi shunaqa foydali videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.